assalomu alaykum aziz do'stlar man feruzbek aliyev va bugun biz sizlar bilan risk va money management haqida fikr yuritamiz risk va money menejmenti treyderlar asosan bozorga endi kirib kelgan treyderlar bir birini adashtirib yuborishadi ya'ni risk money menejment bu bitta narsa deb o'ylashadi yoki mutlaqo savdoga kerak emas narsa deb o'ylashadi yoki Uh, trading sohasida va holanki investitsiya sohasida ya'ni uzoq muddatga sarmoya -e kiritsangiz bu narsalar bizga kerak emas u narsalarsiz ham biz uh, muvaffaqiyatli savdo so uh, ochalamiz ya'ni savdo so qila olamiz yoki muvaffaqiyatli bitimlar ocha olamiz deb o'ylashadi lekin bu xato kelinglar man bugun sizlarga uh, mana shu narsa haqida tushuncha berib o'taman risk va money management o'zi nima narsa degani bizga uning uchun uh, grafik kerak bo'ladi grafikni ochib olamiz grafikimizni ochib oldik man sizlarga bu yerdan chiroylikina bir chizib tushuntirib berishga harakat qilaman birinchi navbatda bizda рисk va risk, risk menejment turadi deylik money management deymiz buni ikkinchisini biz sizlar bilan risk management deymiz ikkalasi bir xil narsa bu yerda bizda money management turibdi bu yerda bizda risk management turibdi va mana shu ikkita narsa savdoni tashkil topadi yana bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak bu ikkalasi отдelnо bir biridan kelmaydi ya'ni bu ikkalasi bir biriga bog'liq risk management bilan money management ikkalasi ham boshqarish degan tushunchaga bog'liq bo'lganligi uchun bu narsa bir birisiz hayotini olmaydi ya'ni treyder savdo qilib turganda risk menejmentni ham moniy menejmentni ham to'g'ri qo'yib olish kerak uchinchi yana bizga eng kerakli bo'lgan narsa bu psixologiya psixologiya juda judayam bir muhim vazifani o'ylaydi и обязатльно eng oxirgisi oxurgi qolgani analiz ya'ni tahlil mana shu to'rtta narsa bir biriga juda judayam bir bog'liq bo'ladi va mana shu to'rtta narsasiz sizda hech qanaqangi bitim yoki savdo yoki sarmoya kiritilmasligi kerak bo'ladi bu yerda nima narsa muhim agar siz analizni to'g'ri qilgan bo'lsangiz deylik bir hafta vaqt sarfladingiz instrumentni yaxshilab o'rganib chiqdingiz zo'r texnik tahlil qildingiz zo'r fundamental tahlil qildingiz va bitim ochdingiz lekin sizni bitimingiz faqatgina texnik tahlil va fundamental tahlilga asoslanish bo'lgan xolos va money management bilan risk managementni siz mutlaqo hisobga olmagansiz даже psixologiyani ham hisobga olmagansiz bu holatda sizni bitimingiz to'qson foiz shас bilan ziyonda yopiladi ya'ni minus bo'ladi minus minus bilan yopiladi nimaga chunki hamma narsa to'g'ri lekin bitim ochish strukturasi va bitim ochilgandan keyin odam o'zini his qilish va qo'lga olish bu ya'ni psixologiyaga tegishli holatlari o'rganib chiqilmagan va qo'llanilmagan shuni hisobida siz baribir yaxshi analiz bo'lgan bo'lsa ham o'sha şey bitimingizni minusga yopish ehtimolingiz judayam katta bo'ladi buning uchun biz nima qilishimiz kerak bitim ochib turganimizda avvalambor tahlil дa tahlil yuz foiz to'g'ri tahlil qilishimiz kerak ya'ni bu birinchi qadamimiz ikkinchi navbatda risk va money management ikkalasiga rioya qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi uchinchi navbatda biz уже bitim ochilgandan keyingi holatimiz уже bu psixologiya yani mana shu uchta narsani biz judayam bir mukammal darajada o'rganishimiz kerak va har bitta bitimimizda qo'llashimiz kerak bo'ladi endi kelinglar aziz do'stlar biz sizlar bilan risk vaman menejment nimaligini tushunib olamiz birinchi navbatda risk menejment bu um, endi o'z nomidan kelib chiqqanda juda yam bir oson xatarlarni taqsimlash ya'ni kontrol qilish ikkinchisi money management money management bu kapitalni boshqarish hisoblanadi risk menejmentni ichiga juda judayam bir ko'p narsalar kirib ketadi ya'ni agar siz investor yoki treyder bo'lsangiz risk menejmentni ichiga bozorlarni tanlash ya'ni qaysi bozorda savdo qilganingiz sizga ma'qulroq bo'ladi bu deylik e, fond bozori bo'lishi mumkin bu deylik kriptovalyuta bozori xomashyo bu deylik e, derivativlar bozori срочный рынок вторичный rinok farqi yo'q qanaqangi bozor bo'lishidan qat'iy nazar qaysi bozor sizni kapitalingizga sizni sarmoyangizga depozitingizga va sizni savdo uslubingizga ko'proq to'g'ri keladi o'sha bozorni tanlashingiz kerak ikkinchi navbatda bu diversifikatsiya diversifikatsiya deganda siz deylik bitta instrumentga investitsiya kiritdingiz yoki savdo qilmoqdamisiz bu degani mobodo o'sha ziyonga qarab ketib qolsa ikkinchi bitimigiz sizga yordam berishi kerak depozitingizni yo'qotib qo'ymasligingiz uchun kattaroq ziyon qilibqoiz uchun va hokazo ya'ni siz bitta joyda bitim ochdiz deylik mana hozir biz narsani ko'ramiz diversifikatsiya Uh, siz bitta bitim -bitt ochdingiz deylik bu bitim uh, kriptovalyuta bozorida mana kripto kriptovalyuta bozorida siz bitcoin bo'yicha bitim ochdingiz bitcoin bo'yicha bitim ochdingiz bitcoin bo'yicha bitim ochdingiz uh, keyingi bozorda esa siz deylik mana uh, mana forex brokerlar orqali hmm? indeksda ya'ni fond bozori instrumentini oldingiz cfd kontrakt S&P 500. CFD контракт smp пятьсотa ETF bo'lib qoldi S&P 500. CFD контракт на smp пятьсот uchinchisi fond bozorida qanaqangidir khan aksiyani olib qo'ydingiz deylik fon bozorida там e, facebook kompaniyasini aksiyasini olib qo'ydingiz deylik e, e man hozir oson misol keltiraman Uh, tasavvur qilaylik uh, smp пятьсот uh, yuqoriga qarab ketdi facebookni aksiyasi ham yuqoriga qarab ketdi a bitkoinni narxi tushib ketdi так mana bu yuqoriga ketdi bitkoinni narxi esa tushib ketdi lekin siz mana shu narsani jamlab olsangiz baribir общий plusda chiqasiz общий plusda chiqasiz chunki smp пятьсот bilan facebook kompaniyasini aksiyalari sizga общий depozitingizga bo'lgan plus bermoqda ya'ni deylik siz plyus там besh yuz dollardasiz lekin mana bu yerda minus ikki yuz dollardasiz deylik va shuni siz jamlasangiz общий plus uch yuz dollarda chiqasiz bu risk menejmentda bitta eng oson tushunish e, diversifikatsiya usuli bo'lib hisoblanadi diversifikatsiya e, bozorlarni tanlash sizga qaysi biri to'g'ri keladi yoki qaysi biri to'g'ri kelmaydi savdo strategiyasi savdo so strategiyasi qaysi strategiya sizga to'g'ri keladi va o'sha kapitalingizga mos keladi heвани ya'ni uh, n bu narsa основной fond bozorlarida bo'ladi bitta bitim ochib turib ikkinchi bitim bilan u narsani hedj qilib qo'yasiz основной unihe ishlatadi neft aktivlari orqali telefon bozorida qaysidir aksiyalarni shortga qo'yib qo'ygan bo'lsa neftni uh, longga qo'yib qo'yadi ya'ni sotib oladi u narsani uh, maniy menejment maniy management bu endi o'z e, nomidan kelib chiqqan holda e, kapitalni boshqarish e, degan narsani anglatadi lekin maniy managementni ham juda judayam bir ko'p e, poраздеениlr bor maniy managementni siz ya'ni kapitalingizni qanday turlar bilan boshqarishingiz mumkin bu qanaqangidir opredеленный savdo strategiyasi bo'lishi mumkin bu bir ikkinchidan deylik siz qanaqangidir algoritmik savdo orqali daromad qilmoqchisiz ya'ni algoritmik savdo deganda robotlar orqali savdo ya'ni robotlar sizni sizni kapitalingizni ishlatib savdo qilib berishadi avtomatik robotlar o'tiradi birgalikda sizni kapitalingiz ishlatilgan holda berilgan vazifalar ustida ish olib boradida sizni ishtirokchiniz savdo qiladi qo'shimcha qanaqangidir pul boshqarish strategiyalari ya'ni pul boshqarish strategiyalari deganda bu narsa fond bozoridan kelib chiqqan bo'lib man sizlarga hozir tushuntiraman deylik mana apple kompaniyasini yoki birorta bir Ну так. Индекслар. Ну Apple компаниясына акциялары D1 time frame. Так, Nasdaq биржасы как раз mana ikki ming o'n sakkizinchi yili такой mini qulash bo'lganda money management strategiyasini man sizga hozir apple kompaniyasi tushuntirib beraman deylik martin strategiyasini siz ishlatmoqchisiz martin strategiyasi deyilganda siz deylik boshida opredelenный объем olasiz misol uchun bir dona aksiya oldingiz boshida bir dona Uh, bir dona aksiya sotib oldingiz keyin har narx tushgan uh, sari siz aksiyalarni sonini oshirib borishingiz kerak deylik sal pastroq tushsa ikkita sal pastroq tushsa uchta keyin to'rtta va hokazo bo'lib ketaveradi apple kompaniyasini aksiyalarini mana d bir tiyrama biz qulashini ko'rib turibmiz bu yerda deylik siz mana ko'pincha shunaqangi bo'lib qoladi eng cho'qqida treyderlar oladi mana buni daraja deydi proboy bor перезаход qilganda olaman дальше tepaga qarab ketadi deyishadi mana shu yerda sotib oldingiz deylik mana u yerda bir dona aksiyasini sotib oldingiz ya'ni bu bu yerda narx ну no, taxminan ellik yetti dollar atrofida ellik yetti dollar atrofida deylik narx mana mana bu yerda daraja ko'rdingiz bu darajadi qaytadi deyapsizda sotib oldingiz mana mana bu yerda narx bu yerdan deylik ikki dona aksiya sotib oldingiz mana mana buerda ikki dona va narx ellik to'rt dollar atrofida ekan bitta aksiyasi ellik to'rt lekin siz ikki dona aksiya sotib oldingiz deylik yana mana bu yerdan qo'shimcha darajalar topdingiz va mana bu yerdan siz yana bir martalab aksiya sotib oldingiz yana qo'shimcha aksiya sotib oldingiz ya'ni bu qulayapti siz sotib olyapsiz bu yerdan уже uchta sotib oldingiz Aa, bu уже narxi qirq sakkiz dollar qirq sakkiz dollar atrofida дальshe yana pastga qulayapti kelinglar e, grafikni ochib o'tirmayman yana pastga quladi mana bu yerda deylik to'rtta sotib oldingiz narx qirq to'rt dollar и pastda yana mana e, bu yerda na sotib oldingiz deylik уже beshta hmm. sotib oldingizda mana mana bu yerdan sotib oldingiz besh dona aksiya ma, mana mana bu joydan besh dona aksiya sotib oldingiz sizga o'ttiz sakkiz dollardan to'g'ri keldi bu итого biz kalkulyatorda olib hisoblashimiz kerak e, aksiyalarni sonini ya'ni biz bu yerda bilishimiz kerakki mana ellik yetti dollar kelinglar birgalikda hisoblaymiz sizlar bilan ellik yetti dollar ikkinchisi ellik to'rt dollar bir yuz sakkizga ellik yetti bo'ladi bir yuz sakkizga ellik yetti bir yuz oltmish besh dollar mana bu ikkalasi bir yuz oltmish besh man sizlarga hozir bu strategiyani nimaga odamlar ishlatib turishini tushuntirib beraman bir yuz oltmish besh дальше qirq sakkizga uch bir yuz qirq to'rt mana buni o'zi bir yuz qirq to'rt дальше qirq to'rtga to'rt bir yuz yetmish olti bir yuz yetmish olti и oxiri beshga o'ttiz sakkizni ko'paytiramiz bir yuz to'qson dollar chiqmoqda mana endi biz nima qilishimiz kerak endi biz hammasini qo'shib chiqishimiz kerak ya'ni bir yuz to'qson plus bir yuz yetmish olti plus bir yuz qirq to'rt plus bir yuz oltmish besh итого olti yuz yetmish besh dollar pul chiqdi bizda mana olti yuz yetmish besh dollar pul chiqdi bundoq qilamiz общий bizda olti yuz yetmish besh dollar chiqdi ya'ni biz 675 dollarga yarasha aksiyalarni sotib oldik endi aksiyalarni sonini hisoblaymiz 1 2 3 bo'ldi mana bu ikkalasi uchga 6 olti oltiga to'rt o'n o'nga besh o'n besh biz buni 15 ga bo'lishimiz kerak 15. Onbeş. 675 ni 15 ga bo'lsak bizda 45 dollar chiqdi bu nima degani 45 dollar bizda javobimiz 45 dollar chiqdi bu degani bizni o'rtacha narximiz mana shu hamma aksiyalarni hisobga olganda o'rtacha sotib olgan aksiyamizni mablag'i qirq besh dollarga tengbo' bizda ya'ni narx oxirgi olgan joyimizdan sotib olgan joyimizdan qirq besh dollargacha chiqsa ya'ni oxirgi olgan emas undan ham pastroqqa ketgandi lekin narx deylik mana bu yerdan qirq besh dollarga boradigan bo'lsa bizni balansimiz nolga teng bo'ladi ya'ni nol dollar pul ya'ni ziyon ham qilmaymiz zarar ham qilmaymiz daromadimiz nol bo'ladi bu bizni break even nuqtamiz ya'ni nolga chiqadigan nuqtamiz hisoblanadi bu money management strategiyalaridan bittasi hisoblanadi fond bozoridan kirib kelgan treding endi nima narsani biz qilishimiz kerak hozir mana bularda qarang qanchalik yomon biz olganmiz aksiyani ellik yetti dollardan olganmiz ellik to'rt dollardan olganmiz qirq sakkiz dollardan olganmizda вообще xunuk olganmiz sotib olganmiz lekin o'rta narximiz qirq besh dollar ekan agar narx qirq besh dollardan o'tadigan bo'lsa biz уже daromadda chiqamiz ya'ni narximiz qirq olti dollar bo'ladigan bo'lsa biz plyus o'n besh dollar daromad ko'ramiz nimaga qirq olti dollar minus qirq besh dollar bu bir dollarga teng bir dollarni o'n besh dollarga ko'paytirsak o'n besh dollar daromadda chiqamiz narx qirq yetti dollarga chiqsa o'ttiz dollar daromad qilgan bo'lamiz ужe tasavvur qiling mana bular minusda bo'ladi lekin qirq yetti dollarga chiqsa даже qirq sakkizga emas уже o'ttiz dollar daromad qilgan bo'lamiz endi odamlar bu narsani bozorda nimaga ishlatadi siz e, mana bu narsaga ko'rishingiz kerak nazar solishingiz kerak bo'ladi hozir siz bilan ko'rib chiqamiz uni siz oxirgilarini mana o'ttiz sakkiz dollardan oldingiz ana keyin narx tepaga qarab chiqadigan bo'ldi deylik siz ko'rib turibsiz mana bu yerda daraja bor i narx mana shu darajadan tepaga qarab chiqmaydida va qaytib ketadi va siz mana shu joyda hamma aksiyalaringizni daromadga yopmoqchisiz daromadga ya'ni fiksatsiya qilmoqchisiz daromadni endi kelaylik sizlar bilan hisoblaylik qirq besh dollarga narx chiqadigan bo'lsa qirq besh dollarga qirq besh dollar deymiz qirq besh dollar ya'ni mana bu yerga narx keladigan bo'lsa sizda nol dollar daromad bo'ladi endi narx agar ellik uchu to'qson sakkiz ekan keling mana shuni e, ellik uch deylik mana ellik uch dollarga keladigan bo'lsak дajе ellik to'rt desak ham bo'lar ekan bo'yicha ellik to'rt dollarga narx mana mana bu joyga keladigan bo'lsa siz qancha daromad qilgan bo'lasiz shu narsani hisoblashimiz uchun ellik to'rtdan biz qirq beshni ayiramiz va o'n beshtaga ko'paytiramiz chunki aksiya sonimiz o'n beshta ya'ni bu yerda bizda bir yuz o'ttiz besh dollar plyus albatta sof daromad bo'ladi bir yuz o'ttiz besh dollar хотя siz kutib ham o'tirmaysiz narx mana bu joyga yaqinlashishini sizga u kerak emas ellik to'rt dollar bo'lsa уже yaxshigina daromadni yopib tashlayverasiz sdelкаlaringizni bitimlarizni judayam bir oson bu strategiya money management strategiyasi nomi o'sha martin deyiladi ikkinchi nomi fond bozorida усреднения deb aytishadi uzoq muddatli investorlarimiz yoki treyderlarimiz bu narsani ishlatishadi ya'ni money management va risk menejment judayam bir muhim narsa savdoda lekin ikkalovi bir birisiz kela olmaydi man sizlarga hozir ko'rsatgan narsa bu faqatgina maniy menejmentni ko'rsatdim xolos endi risk menejmentga biz sizlar bilan keladigan bo'lsak mana shu strategiyamizga biz sizlar bilan risk menejmentimizni ham ishlatishimiz kerak bo'ladi fond bozorida uh, bitta judayam bir ya'ni bozorlarda bitta judayam bir muhim uh, qonun qoida borki risk menejmentga yo'naltirilgan man sizlarga hozir uni taxminan uh, tushuntirib beraman qaranglar deylik sizlarni hisob raqamlaringda o'n ming aqsh dollari mavjud o'n ming aqsh dollari bor siz mana shu aqsh dollariga yarasha har xil narsalar sotib olmoqchisiz yoki savdo qilmoqchisiz va so hokazo endi a, bu yerga siz risklar taqsimlashingiz kerak maniy menejment strategiyaizni qo'yib oldingiz да мани mony menejement bor kapitalni boshqarish bor va hokazo lekin maniy menedjmentni risk menejmentsiz ола олмайсиз nimaga siz mana har bitta narx tushganda siz sotib olyapsiz to'g'rimi lekin qachongacha sotib olasiz bu narsani bu дальhe pastga qarab qulab ketsachi depozit nolga teng bo'lib qoladi ya'ni slif bo'ladi marjino bo'ladi shu bilan hamma pullaringizni yo'qotasiz lekin bu narsa bo'lmasligi uchun odamlar риск menejmentga rioya qilishadi ya'ni ular aytishadiki man bir dona bitimimga risk qo'yib qo'yaman ya'ni bitim ochib turganimda deylik mana facebook kompaniyasini yoki apple kompaniyasini aksiyalarini olib turganimda man o'zimga risk qo'yaman ya'ni shu riskim mani agar mobodo mana shu bitimim apple kompaniyasida o'xshamay qolsa deylik man uch foiz yoki там максимальны besh foiz yo'qotishga tayyorman общий депозиtimdan общий depozitimdan besh foiz yo'qotishga tayyorman uh, besh yuz dollar bu yerda siz apple kompaniyasini aksiyalariga besh yuz dollar pul ajratasiz ya'ni besh yuz dollarga yarasha besh yuz dollarga yarasha siz apple kompaniyasini aksiyalarini sotib olasiz lekin qanday sotib olasiz deylik ellik uh, dollarga mana buyerda sotib olasiz narx pastga tushdimi yana deylik ам ellik dollarga pastroqda sotib olasiz yana pastroqda yana pastroqda lekin mana shu <laughs> hamma pozitsiyalaringiz agar общий zarari minus besh yuz dollar bo'ladigan bo'lsa siz hammasini yopib yuborishigiz kerak chunki bu sizni общий depozitingizdan 5 foizini tashkil topadi va siz 5 foizdan ko'ra kattaroq zarar ko'ra olmaysiz lekin fon bozorida treyderlar deylik maksimalniй riskini bitta bitimiga endi bu общий принятый hisoblanadi 1 yoki 2 foizini qo'yishadi ya'ni deylik o'n ming dollar depozitingiz bo'ladigan de bo'lsa siz bitim ochib turganingizda stop loss degan yo'nalish bor ya'ni stop loss deyilganda mana, biz, a, de mm, mana hozir biz prямой bitimni o'ziga o'tadigan bo'lsak deylik mana mana bu hozir turibdi mana mana bu yaxshigina daraja bor ekan mana shu dn keyin yaxshigina trend boshlangan va hokazo plyюс там техул там ko'p narsa bor yaxshi daraja ekan savdo uchun ya'ni siz nima qilasiz siz analiz qildingiz o'tmishda mana bu yerda yaxshigina formatsiya bor mana bu yerdan biz by ochishimiz kerak m yerga yashil chiziq qo'yib qo'yapman mana именно mana shu nuqtaga i bunga yarasha biz stop loss qo'yib qo'yishimiz kerak siz mana bu yerdan bitim ochishingiz kerak narx kelsa stop loss mana bu yerda turishi kerak ya'ni stop loss deyilganda narx agar aylanib o'rgilib mana shu joyda pastga o'tib ketadigan bo'lsa ya'ni bir yuz bir yuz o'ttiz sakkiz dollarda yana ham pastroqqa ketadigan bo'lsa siz bitimni yopib yuborishingiz kerak chunki siz o'ylaysizki narx dальше pastga qarab ketadi mana mana bunaqangi holat narx mana bu yaqinlashmoqda siz mana shu yerdan buy bitim ochdiniz ya'ni long longga kirdingiz ya'ni bitim sotib aksiya e, apple kompaniyasini aksiyalarini sotib oldingiz deylik bir yuz qirq to'rt dollardan siz sotib olibsiz apple kompaniyasini aksiyalarini bir yuz qirq to'rt dollar sizni depozitiz общий depozitiz 10 ming o'n ming dollar bir yuz qirq to'rt dollardan bir dona aksiya sotib oldik xolos bir dona aksiya sotib oldik xolos именно I mana shu birinchi yashil nuqtamizdan так buni man qizil qilib qo'yay adashib ketmaslik uchun bu stвот endi biz siz bilan o'lchaymiz riskimizni to'g'ri keladimi bizga to'g'ri kelmaydi ya'ni sotib olishdan oldin narxi mana bir yuz qirq to'rt dollar ekan sotib olishdan oldin uzr hali sotib olganimiz yo'q biz riskimizni o'lchashimiz kerak stop loss mana bu yerda turibdi ya'ni stop loss jarayonimiz yetti dollarga teng yetti dollar ya'ni bu nima degani siz agar bir yuz qirq to'rt dollardan sotib olgan bo'lsangiz aksiyalarni va mana shu qizil chiziqda aksiyalaringiz yopilib ketsa ya'ni e, savdoyingiz yopilib ketsa bu yerda bir yuz o'ttiz yetti dollar bo'yicha mana shu narx bo'yicha yopilib ketadi bundan buni ayriydigan bo'lsak yetti dollar sizni zararingiz yetti dollarga teng bo'ladi yetti dollar endi siz mo'ljallayapsizki mani zararim yetti dollar emasda mayli man depozitimdan bir foiz рисковaть qilaman deyapsizda bir foizi bu yuz dollarga teng ya'ni bir foiz risk teng barobar yuz dollar siz yuz dollargacha qila olasiz ya'ni, yani. Risk bu nima degani uh, siz yuz dollargacha рисковат qila olsangiz bu yerda bir dona aksiya emas balkim undan ham kattaroq aksiya sotib olishingiz mumkin ancha ko'p aksiya olishingiz mumkin deylik o'n dona aksiya sotib olgan bo'lsangiz mana bu yerda bir ming to'rt yuz qirq dollar siz depozitingizdan pul sarflagan bo'lasiz agar mobodo ma mana shu bitimlaringiz ziyon bilan yopiladigan bo'lsa siz bor yo'g'i yetmish dollar zarar ko'rasiz xolos kreditni плючо birga bir bo'lgan ahvolda ya'ni kredit elka birga bir ahvolda bo'lsa yetmish dollar zarar ko'rasiz xolos mana shu qizil darajaga narx yetib kelsa agar narx yetib kelmasdan tepaga qarab kelsa обязательно daromadga kirasiz mana shu narsa risk menejment ya'ni uh, treyder bitim ochib turishdan oldin judayam uh, bir ko'p narsani inobatga ino olish kerak bu manga to'g'ri keladimi mana abunaqangi bitim yo bunaqangi bitim menga to'g'ri kelmaydimi man qanaqangi savdo qilishim kerak depozitimdan qancha маkсимальniй рисковать qilishim kerak va hokazo judayam uh, bir ko'p odam uh, ya'ni biz ham man o'zim ham shaxsan darslarda aytamanki mana deylik sizni depozitingiz uh, ming dollarga teng endi bu In, yani новичокlar kirib kelganda в основномshu ming dollar bilan savdoni so boshlashadi mana ming dollar kapital bor hisob raqamingizda Ma, Bitti, man har doim aytaman bitta bitimga bo'lgan riskingiz даже bir foiz emas undan ham pastroq bo'lsin lekin mana maksсимаlniy iltimos agar рисковать qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz mana risk менеджмент bo'yicha rm bitimingizga bo'lgan risk iltimos bir foiz yoki uzoq bilan 2% bo'lsin Obshiy şey depozitingizdan Obshiy şey depozitdan 1 yoki 2%. foiz undan uyog'iga iltimos oshib ketmasin va yana holangki bitta narsa borki bir kun davomida daili mana ya, yani bir kun davomida agar siz savdo so qilib turgan bo'lsangiz va bir nechta bitimlaringiz ziyon ushlagan bo'lsa mana shu zon, ya'ni kunlik ziyoningiz общий depozitingizdan 5 foizdan oshib ketmasin общий depozitdan besh foizdan oshib ketmasin chunki bu ham qiyinroq ya'ni ertadan keyin bu bu pulni yana qaytarib olishimiz kerak bo'ladida eylik siz ellik yuz foiz yo'qotadigan bo'lsangiz вообще slif qilib yuborasiz depoitni bu narsa noto'g'ri besh foizdan oshib ketmoq oshib ketmasini yani besh foiz bo'ldimi o'sha kuni savdoni to'xtating o'zingizga dam bering bozorda ko'ring demak bir narsani noto'g'ri qilyapsiz xatolaringizni ustida ishlang ming dollar depozitga besh foiz bu ham endi baribir katta hisoblanadi ya'ni bu yerdan kuniga ellik dollardan ko'p pul yo'qotib qo'ymang deb aytaman bu yerdan har bitta bitimingizga bo'lgan risk yo o'n yoki yigirma dollar bo'lsin agar depozit ming dollar atrofida bo'lsa va bir oy ichida bir oy ichida mana bir oy savdo so qilasizu harakat qilingki общий kapitalingizdan o'n foiz pul yo'qotib qo'ymaslikka o'n foiz mana shu summani yo'qotib qo'yma ya'ni yuz dollar bo'ladi bu yuz dollar o'n foiz pul yo'qotib qo'ymaslikka harakat qiling bu man berib turgan narsa bu uh, shablon bu общий ma'lumot har bitta odam o'zini savdo strategiyasiga qarab o'zini savdo uslubiga psixologiyasiga va hokazo narsalarga qarab turib bu narsani ya'ni sonlarni o'zgartirib qo'yishi mumkin man bilaman odamlarni bir kunlik e, ziyonini o'n foiz qilishadi bitta bitimga bo'lgan riskini besh foiz qilishadi va hokazo hamma o'ziga to'g'irlab oladi bu narsani lekin shu narsa bo'lishi kerak yuz foiz shu narsa bo'lishi kerak bu narsa bo'lmasa umuman savdo sistemasi qurilmaydi juda yam muhim narsa siz aniq bilishingiz kerak qayerda zararni yopasiz ya'ni zarar qilishni to'xtatasiz qayerda daromadingizni olib chiqib ketasiz bu narsa hozir biz mana risk menejmentga yo'naltirilgan narsa bo'ldi endi biz sizlar bilan agar xuddi shu narsani maniy menejmentga yo'naltiradigan bo'lsak siz o'zingiz uchun aytishingiz kerakki yani man yana bir martalab mana yozamiz endi ozi bu yerda mm money management yozamiz xuddi shunaqangi depozitingizda ming dollar pul bor siz u ming dollardan riskni qo'ymoqdasiz определенный mana рисковать qilyapsiz bir dona bitimga deylik har bitta bitimizga riskingiz deylik mana ikki foiz ikki foiz bu yigirma dollarga teng bo'ladi Uh, endi mana shu yerda bitta savol tug'iladi siz o'sha bitimni ochib turganingizda yigirma dollar рисковать qilyapsiz va eng kamida qancha daromad qilasiz ya'ni siz yigirma dollar yo'qotishga tayyor bo'lib turib qancha daromad qilmoqchisiz deylik там минимальный yigirma ya'ni birga bir yigirma tikmoqdaman va eng kamida yigirma dollar daromad ko'rmoqdaman bu degani siz birga bir daromad ko'rmoqdasiz degani plus yigirma dollar lekin odamlar ad borki uh, ko'proq uh, daromad qilishni xohlaydi va bu yomon emas nimaga bizga risk va maniy menejment kerak mana shu holatda qaranglar aziz do'stlar siz рисковать qilganingizda faqatgina yigirma dollar yo'qota olasiz xolos bitta bitimga lekin daromad qilmoqchi bo'lsangiz daromad cheksiz mana depozit mana bundoq deylik mana depozit наоборотmundoq qilamiz bundoq qilamiz mana bu nol mana bu nol bu nol mana bu yerda где то yigirma turibdi bu yerda yigirma siz yigirma dollar рисковать qilmoqdasiz yo'qotsangiz yigirma dollar bo'lishiga rozisiz lekin potensial daromad cheksiz judayam cheksiz yuqori ya'ni потолок yo'q tepada qancha xohlasangiz daromad qilaverasiz shu narsa bilan iltimos qilib qolardimki sizlar strategiyada ya'ni bitim ochib turganlaringda strategiyalaring bo'yicha har doim risk va daromadlaringni kapitallaringni kontrolini olishlaring kerak bo'ladi chunki ma'lum bir darajada mmm strategiyalarini qo'yib olmasangiz qanaqangidir stabil daromadga erishish juda ham qiyin bo'ladi shuning uchun ham treyderlar boshida bozorlarga kirishadida katta katta katta, katta bitimlar bilan depozitlarini slif qilib qo'yishadi nimaga chunki ming dollar katta summa emas u narsaga odamlar deylik o'rgangan ya'ni psixologik o'rgangan bo'ladi o'sha summaga mana shu summadan oladida katta katta bitimlar bilan ya'ni ming dollar sarflab turib katta daromad qilmoqchi bo'lishadi bu ham to'g'ri noto'g'ri emas да chunki yo'qotsangiz ming dollar yo'qosangiz daromad qilsangiz balkim таm besh ming o'n ming daromad qilardirsiz bo'laveradi bu narsa lekin bu bir martalik ikki martalik narsa yoki razgonga yaxshi но stabil daromadga erishish juda judayam qiyin bo'ladi siz juda judayam bir chiroyli ramkalarni qo'yib olishingiz kerak ya'ni bu ramkalar nima narsa degani man, kelinglar mana biz sizlar bilan agar bu narsani ko'rib chiqadigan bo'lsak mani o'zimni shaxsiy maslahatim sizlarga birinchi navbatda sizlar aniqlab olishlaring kerak deylik mana ming mm, dollar depozit ming demaylik mana yani o'n ming deylik mana yani o'n ming dollar depozit depozitlaring bor o'n ming dollar schotlaringda pul bor birinchi navbatda sizlar o'zlaring uchun aniqlab olishlaring kerak bo'ladi yiliga qancha xohlayapsizlar yillik daromadlaring taxminan qancha mana bir yil mana bir yil bir yilda qancha xohlayapsizlar yerli deb qo'yay yer har hamma har xil javob beradi deylik ko'p kishi katta daromad qilishni yaxshi ko'radi o'n ming dollar bilan misol uchun katta daromad qilish принципе ya'ni foiz tariqasida man hozir aytmoqchiman bu real narsa ne emas ну deylik oyiga besh foiz daromad qilmoqchisiz hisob kitob osonroq bo'lsin mana oyiga o'n foiz daromad qilmoqchi judayham bir ko'p hisoblanadi bu mana keling besh foiz deylik bu oltmish foiz yiliga chiqyapti хотя bu katta man просто hozir sizlarga новичок aytib turgan foizlarini aytyapman даже mana oyiga yuz foiz deydiganlar ham bor oyiga tам o'n yigirma foiz deydiganlar ham misoluchun shaxsan mani o'zim deylik yiliga yigirma foiz Uh, o'rtacha yigirma foiz daromad bo'ladigan bo'lsa o'zimda man judayam bir xursand bo'laman yigirma o'ttiz foiz chunki bozorda stabil har yili erishish juda judayam qiyin hisoblanadi так uh, mana endi kelinglar chunki depozit yana bitta narsa borki depozit qanchalik kichkina bo'lsa foiz tariqasida o'shancha katta daromad qilish osonroq misol uchun ming dollarga yuz foiz daromad bu unaqangi katta summa chiqmaydi ming dollar chiqadi lekin bir uh, million dollar deydigan bo'lsangiz уже oyiga yuz foiz bir millionni bir million qilishingiz kerak u уже ancha qiyin masala shuning uchun depozitlaring kichkina bo'lsa да katta daromad qilsalaring bo'ladi н no, lekin depozit oshgan sari o'shanga yarasha foiz tariqasida daromadni oshirish tushirishlaring kerak bo'ladi chunki qiyin bo'lib ketadi savdo qilishlaring plyus psixologik давление bo'ladi psixologik bosim bo'ladi endi o'n ming dollar depozitimiz bor yillik daromadimizni oltmish foiz deb belgilayapmiz bu degani bizda de, bir bir oyda biz besh foiz daromad qilishimiz kerak endi biz bu narsani kuniga bo'lamiz ya'ni dailiyga bo'lamiz kuniga man qancha daromad qilishim kerak beshta o'rtacha yigirmaga bo'lamiz chunki biz o'rtacha yigirmata savdo kuni deb olamiz хотя undan sal ko'proq но plus minus там bir kuni savdo qilmasangiz qaysi bir kuni ziyonda chiqsa deylik mana nol yigirma besh foiz yoki birdan to'rt daromad bo'ladi sizda ya'ni kuniga nol yigirma besh foiz daromad qilishni mo'ljallashingiz kerak siz o'zingizga o'n ming dollar depozitdan buni biz agar dollarda taqsimlaydigan bo'lsak foizda emas yiliga olti ming dollar daromad qilishimiz kerak besh foiz bo'ladigan bo'lsa man o'zi miya charchadi besh yuz dollar daromad qilishimiz kerak besh yuz dollar mayli buni ham nularini yozib qo'yin soat 12 bo'ldi o'zi oddiy hisob kitobga ham ishlamayaptia lekin rosa iltimos qilishdi уже 4 kundan buyon iltimos qilishdi risk managementda yozib bering yozib bering deb hech qo'l yetmay turuda Daily 0.25% tak o'n ming dollar yigirma dollar bu kunlik daromadimiz biz o'zimizga maqsad qo'yib oldik biz o'zimizga ramka chizib oldik endi biz iltimos qilib qo'ygan holda mana shu ramkadan yuqoriga chiqib ketmasligimiz kerak sizlarga ya'ni yigirma besh dollar o'n ming dollar mablag'ga ega e, bo'lib turib biz daromad qilishimiz kerak endi biz boshqa narsani yozib chiqishimiz kerak bo'ladi o'zimizni risklarimiz ya'ni man deylik siz mana o'n ming dollar kapitalim bor va man har bitta bitimimga qanchalik рисковать qilishim kerak va общий depozitimga qancha рисковать kunlik qancha oylik qancha va hokazo mana shu narsalarni man yozib chiqishim kerak bo'ladi endi deylik man o'n ming dollar depozitim bor man bitta bitimimga ya'ni mana qanday mana bitta bitim deylik mana bitta bitim bitta bitta bitim bitta bitimimga ikki foiz рисковать qilishga tayyorman o'n ming dollardan bu dollar tariqasida ikki yuz dollar bo'lyapti bunda ikki yuz dollar ikki yuz dollar bitta bitimga ikki yuz dollar рисковаt qilishga tayyorman bu maksimum a balkim yuz dollardir ellik dollardir va hokazo no н bu eng yuqori maksimumi mani ikki yuz dollar рисковать qilishga tayyorman bir foiz desak ham bo'ladi mana kelinglar bir foiz deymiz sizlar bilan mana bir foiz i bu ham yuz dollar bo'ladi bir kunlik ziyonim ya'ni kun davomida man agar bitimlarimni yo'qotadigan bo'lsam mana daily deyman kun davomida man da yo'qotadigan bo'lsam qancha yo'qotishim mumkin maksimum deylik man там besh foiz yo'qotishga tayyorman bir kunda yomon kun bo'lishi mumkin и то bu maksimum ma yani man har doim eng yomon ssenariysini hozir sizlar bilan hisob kitob qilmoqdaman mana besh besh yuz dollar bo'ladi bu ham besh yuz dollar va bir oy ichida man qancha depozitni yo'qotishga tayyorman ya'ni eng такой грубый formada man qanchalik yo'qota olaman bir oyda depozitni deylik там yetti foizdan o'n foizgacha besh foizdan o'n foizgacha ну uzog'i bilan maksimum o'n foiz man hl eng yomon kun bo'lsa depozitdan pul yo'qotishim kerak mana ming dollar yana bir martalab aytib o'tyapman bu narsa bu taxminiy yuz foiz mana shunaqangi rioya qilishim kerak ekan degan narsa sizlarda bo'lmasin bu oddiy man sizlarga bitta misol keltiryapman hozir o'ng tarafdagi to'rtburchagimizdagi hisob kitoblar chap tarafdagi to'g'ri kelmasligi mumkin ba'zilarga ba'zilarga chapdagi o'ndagisiga ba'zilarga ikkalasi ham to'g'ri kelmasligi mumkin bu yerda просто man misol tariqasida sizlarga yozib beryapman endi siz savdo qilishni boshlab turganingizda mana shu qonun qoidalardan tashqariga chiqib ketmasligingiz kerak sizda ikkita ramka bor mana shu ikkita ramka orqali savdo qilishingiz kerak va bitta narsani esda tutishingiz kerakki siz bitim ochdingiz stop loss qo'ydingiz tek profit qo'ydingiz hamma narsa yaxshi mani maslahatim kompyuterni yoping dam olgandi chiqib keting ko'cha aylanib keling nimaga chunki siz qanchalik ko'p o'sha bitimingizni kontrol qilmoqchi bo'lsangiz o'shancha ko'p har xil fikrlar keladi miyangizga o'shancha ko'p siz o'sha bitimingizni boshqacharoq ko'rishni işte boshlaysiz analizim ishlamayapti ishlayapti işle ishlamayapti Yap yopib ory yopmay yana bitta ochiyg va hokazo ya'ni qo'l yani qichiydi mana shu holatlar bo'lmasligi uchun man <manyolga> maslahat qilaman stop loss qo'ydingiz tek profit qo'ydingizmi bo'ldi temang o'sha bitimni да по ходу дел agar qanaqangidir резкий bir narsa o'zgaradigan bo'lsa да o'shanda o'zgartiring no, но lekin ungacha teymang chunki ko'p kishi новичок nima qilishadi stop loss darajasini ular qo'yadi yaxshi qo'yadi yomon emas stop loss qo'yishadi lekin uh, bitim o'sha stop lossga yaqinlashib turganda ular buni bu yerdan olib qo'yadida mana bu yerdan olib qo'yadi pastroqqa qo'yib qo'yishadi nimaga chunki ular shu yerdan tepaga qaytadi deb o'ylaydi o'ylaydida lekin u narsa bo'lmaydi bitim nima qiladi borib yana pastga qarab yana stop loss tarafga keladi odamlar nima qiladi buni olishadida yana pastroqqa surib qo'yishadi дальше yana bitim keladi shu stop lossga oxiri treyderlar stoplosni vообще olib tashlaydida umuman qo'ymaydi va eng yomoni yana mana shu joydan yana bir martalab bitim tepaga ochib qo'yishadi ya'ni bayga yana bitim ochib qo'yishadi o'zi bitta bitim bor ziyonda noto'g'ri ochilgan bitim Na, u наобarot ziyonda yopilib ketganda mana shu joyda treyder oже tushunardi так man noto'g'ri ochibman bitimimni narx selga qarab ketmoqda ziyon qildim endi nima qilishim kerak endi man selga analiz qidirishim kerak chunki man endi tushundim stop loss olindi selga qarab ketmoqda endi man teskari yo'nalishga turib olishim kerak bo'ladi degan fikrni yuritishi kerak treyder lekin новичокr uni qilishmaydi stop lossni olib qo'yishadi va maksimal darajada surib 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 borishadi bu noto'g'ri juda yam bir muhim narsa stop lossni surmaslik kerak noto'g'ri bo'ldimi ziyon ziyon bo'lmoqdami bitim loss tarafga qarab ketmoqdami bo'ldi tegmaslik kerak o'sha yerni o'zida stop loss bilan bitim yopilishi kerak bo'ldi chunki nimaga risklaringizni taqsimlagansiz hamma narsa zo'r hamma narsa yaxshi все nuqta sistema kerak aziz do'stlar ham har bitta treyder o'ziga sistemalarni yaratib olishi kerak bo'lmasam judayam bir qiyin ahvol bo'ladi savdo yaxshi chiqmasligi mumkin boshlang'ich treyderlar bu narsalarga rioya qilishmaslikdan sabab juda judayam bir ko'p videolarni ko'rib ular o'ylashadiki man treding sohasiga kelaman ming dollar depozitimga там besh yuz dollar qo'yamanda tezda boyib ketaman buncha daromad qilaman mundoq qilaman yaxtalarda yuraman там chiroyli mashinalar haydayman там o'rollarda yuraman bu hammasi nima desam bo'ladi yolg'onchi tuyg'ular новичок boshida kelganda bunaqangi narsalar haqida emas наоборот bilim olishim kerak o'qishim kerak tushunib yetishim kerak shu narsaga xatolarimni ustida ishlashim kerak praktika qilishim kerak bo'ladi deb bozorga kirish kerak lekin judayam bir ko'p новичокlar kiraman boyib ketaman kiraman boyib ketaman muammolarim hal bo'ladi u bo'ladi yo'q bu soha muammolarni hal qiladigan soha emas наоборот uh, muammolaringiz ko'payib ketadi agar noto'g'ri qilsangiz chunki bu bozor bozor odamni jazolaydi uh, yana bitta narsa borki uh, ko'p kishi aytishadiki garantiya bormi bozorlarda и uh, man aytamanki mana uh, siz uh, oylik daromadni там 100% foiz qilishdan ko'ra siz stabil daromad qilishni o'rganing deylik oyiga bir foizdan daromad qiling oyiga ikki foizdan daromad qiling ana o'shandagina depozitni oshirsangiz daromadingiz foiz tariqasida qolaveradi lekin dollarda uh, oshib boraveradi deylik mana 1 oyda um, там o'zizga maqsad uh, qo'ydingiz там deylik uh, 2% foiz daromad ko'rgan hisob raqamingizda deylik mana ming dollar pul bor e, siz ikki foiz er, daro, e, daromad ko'rmoqchisiz yigirma dollar depozitiz bir oy ikki oy uch oy o'tdi yaxshi savdo qildingiz rmmn psixologiya analiz hammasi zo'r uch oydan keyin depozitingizni oshirdingiz o'zingiz yana ustiga qo'ydingiz ishonch hosil qildingiz o'zizga ming dollar emas o'n ming dollar bilan savdo qilyapsiz o'n ming dollar bilan savdo qilsangiz uжe depozitingizdan daromad yigirma dollar emasda oyiga ikki yuz dollar bo'ladi lekin foiz tariqasida o'sha o'sha ikki foiz lekin oyiga o'zi ikki yuz dollar topyapsiz ertadan keyin yana oshiryapsiz deylik mana kimdir qurbultadi deylik mana yuz ming dollar pul qo'yib qo'yishdi o'sha ikki yuz dollar emas oyiga ikki ming dollar daromad qilmoqdasiz foiz tariqasida daromad o'sha o'sha sistema o'sha o'sha hamma narsa o'sha o'sha hamma narsa lekin daromad ikki ming Aa, bu narsaga sekin sekin erishiladi lekin odamlar xohlamaydi bu narsaga sekin sekin erishgani ularga hozir kerak iloji bo'lsa mana besh minutdan keyin ming dollar qo'yib там ikki ming dollar qilib chiqarib olish kerak u ertak u narsa bo'lmaydi nimaga chunki man e, dars dars davomida ham ko'p gapiraman e, leksiyalarimda ham aytaman e, sng davlatlarida moliya dunyosi bo'yicha moliya bozorlari bo'yicha odamlarni saviyasi past yani chet el uh, deylik davlatlarga nisbatan т amerika yevropa u yerda yerdandi yoshlikdan o'rgatishadiunaqa narsalarni bizda yo'q bunaqangi обучение va shuni uh, hisobiga sng davlatlarda moshenniklar juda yam ko'p yuradi juda judayam ko'p moshenniklar bizda va odamlarni sharoiti og'irligidan foydalanishadi shu tariqa o'sha moshenniklar odamlarga aytadiki um, uh, davay man sanga там oyiga besh foiz стаbil доход beraman yoki deylik oyiga 10% stabil sтабил like da. stabil daxod garantiyalik дaxod 100% garantiya bilan 10% oyiga qilib beradi yoki 5% foiz 20%, 30% gapirganlar ham bor ularni ham ko'rganmiz endi siz tasavvur qiling oyiga stabil 10% foiz moliya bozorlarida yiliga 120 stabil bez risk siz uchun ya'ni o'n ming dollar qo'yapsiz o'n ikki ming dollar qilib bir yildan keyin chiqarib olyapsiz plus o'n ikki ming qilib yoki bir million dollar beryapsizda bir million ikki yuz dollar bir yildan keyin chiqarib uolyapsiz mazzayu zo'r lekin savol tug'iladida nimaga banklarda unaqangi daxоd yo'q хотя u yerda ham garantiya bor banklar valyutni depozitga to'rt foiz berishadi yiliga savol tug'iladi nimaga dunyodagi eng boy investorlar treyderlar e, yillik bir yuz yigirma foiz daromad qilishmaydi yoki oyiga o'n foiz stabil daromad qilishmaydi qaysidir yillari подряд minusda ham chiqadi ular ahmoqlarda aqli yo'qda ularni kelsin sng davlatlarimizga bag'da o'n foiz e, daromad qilib berishadi kompaniyalarimiz ko'chadagi kompaniyalar но no, bitta narsani tushunishingiz kerakda kimda kim sizga man senga yuz foiz garantiya beraman moliya bozorlarida oyiga o'n foiz daromad olasan desa siz bilaveringki o'sha odam butun moliya bozorlariga garantiya beryapti vaholanki kontrol qila olaman deb gapiryapti siz tasavvur qila olasizmi dunyodagi hamma bozorda dunyodagi hamma bitimdi man kontrol qila olaman nimaga chunki u garantiya beryapti lekin shu gapni chet elda eshitsa ustingizdan kulib yuorishadi chunki u narsa yo'q mutlaqo yo'q narsa u bo'lmagan uh, gap bu гарантированный o'n foiz besh foiz umuman garantiyalik oyiga stabil доход degan narsa yo'q moliya bozorlarida mutlaqo yo'q uh, любой korxonani chet el korxonani даже pul boshqaradigan kompaniyalarni chet elda pnlni ko'rsangiz har oy har xil khil daromad qilishgan bo'ladi ular yillik daromadlari har xil sizga oldindan hech kim stabil buncha foizdan daromad beramiz deb aytolmaydi unaqa narsa bo'lsa bu degani люboy mahal yuz foiz risk bor o'sha pul boshqarib turgan odamlarni ham bo'ynida vaholanki bunaqangi haligi besh foiz staбил daromad oyiga va hokazo deydiganlar narsalar bu обычной yo piramida bo'ladi yo мошенничество bo'ladi yo shunga o'xshagan fribgarlik biznesga o'xshagan narsa bo'ladi lekin реальный ish emas bu реальный ish mana bu yerda siz agar o'ziz bu narsani o'rganaman o'zim savdo qilaman o'zim uh, daromad qilaman deydigan bo'lsangiz siz mana mana bunaqangi deylik базовый uh, qonun qoidalarga rioya qilingan holda savdo qilishingiz kerak bo'ladi mana bu narsani o'zizga to'g'irlab olasiz buni обязательно pastda yana bitta ramkamizda bizada bu yerda psixologiyani yozib chiqishimiz kerak и mana bu yerda tahlillarimizni yozib chiqishimiz kerak bittasi texnik tahlil bittasi fundamental tahlil hammasini hammasini yozib chiqishimiz kerak bu yerda полностью psixologiya ketadi bada полностью texnik tahlil ketadi bada полностью fundamental tahlil ketadi bu sistema bu butun sistema mana shu sistemani qo'lga kiritib olsangiz berilib turgan bilimlar bilan olib turgan bilimlaringiz bilan ishoning kam bo'lmaysiz hech qachon kam bo'lmaysiz zato yuz foiz garantiyalik emas stabil daxod bo'ladi sizda bu ancha muhimroq chunki yana bitta narsani biz sizlar bilan aniqlashtirib olishimiz kerakki aziz do'stlar moliya bozorlariga kirmoqdamizlar garantiya degan so'zini o'zi ishlatmasliklaring kerak moliya bozoriga kirish o'zi xavf ya'ni o'zi risk yuqori risk hisoblanadi sizda u yerda hech kim garantiya bermaydi moliya bozoriga kirib keldingizmi bo'ldi o'zi рисковать qilyapsiz degani agar unaqangi рисковать qilmoqchi bo'lmasangiz moliya bozorlariga kirib daromad qilmoqchi emasman uh, pul yo'qotishga tayyor emasman deydigan bo'lsangiz пожалуйста banklarga bor oladi summavoy depozit taxminan yigirma yigirma ikki foiz yiliga доllarvoy depozit taxminan o'rtacha to'rt foiz banklarimiz uh, berishadi lekin uh, moliya bozorlariga kirib kelmoqchi bo'lsalaring рисковать qilishga tayyor bo'lishlaring kerak ya'ni qo'yib turgan pullaringni yo'qotib yo'qotishga tayyor bo'lishlaring kerak u narsaga tayyor bo'lmasangiz лучше moliya bozorlariga kirib kelmanglar iltimos chunki uh, bu soha Uh, tezda boyitib yuboradigan soha emas chunki любой sohada ham tez boyib ketolmaysiz baribir bu ham uh, hayotga o'xshagan oldin uh, bitta bosqichdan o'tasiz ikkinchi bosqich baskış, uchinchi bosqichdan o'tishingiz kerak bo'ladi ya'ni um, deylik chaqaloq bola inson tug'ilganda bog'chaga boradi keyin maktabga boradi kollej universitet va hokazo joylarga boradida bosqichma bozgoc bosqich yuradi bilim oladi hech kim tug'ilib сразу universitetga kirib ketmagan emas yoki yangi ishga joylashsangiz oldin oddiy kadr bo'lib joylashasiz keyin sekin sekin lavozimingiz ko'tariladi чтобы hamma sistemani bilishingiz uchun hech kim opiti yo'q odam yangi ishga joylashishni сразу direktor qilib qo'yib qo'yishmaydi u bo'lmagan narsa u yo'q narsa u yonarsal. endi bu yerda ham xuddi shunaqangi narsa aziz do'stlar o'shanga savdo qilib turganimizda iltimos qilib qolamanki kapitalni boshqarish qonun qoidalari risklarni taqsimlash qonun qoidalari mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak yana e'tibor beradigan narsa ko'p lekin bugungi mavzuyimiz иmenno risk va money management risklarni taqsimlash kapitalimizni taqsimlash aziz do'stlar tushunarli bo'ldi degan umiddaman agar mobodo qaysidir momentlari tushunarli bo'linmagan bo'lsa bu, bu oson mavzu emas baribir ham endi osonlikcha tushuntirib berishga man harakat qildim tushunarli bo'lmagan bo'lsa обязательно aytinglar bizga murojaat qilinglar yana qo'shimcha mana shu mavzu haqida biz sizlarga aytib beramiz qo'shimcha videolar qilib beraman yana qanaqangidir qiziqarli uh, uh, deylik uh, trading sohasi yoki investitsiyalar yoki moliya -e bozorlari ya'ni investitsiya dunyosidan trading dunyosidan moliya bozorlar dunyosidan savollaring bo'ladigan bo'lsa bir narsani o'rganmoqchi bo'lsalaring yozinglar vaqt topib sizlarga обязательно video yozib beramiz va videolarimiz полезный ya'ni foydali bo'lyapti degan umiddamiz tushunmagan bo'lsalaring bemalol murojaat qilaverasizlar hammaga katta rahmat aziz do'stlar sog' bo'linglar va salomat bo'linglar